Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Bugun bir qator сцепление dan o'tyapti. Xudo xohlasa сцепление dan chiqdim. Haydashlar cho'tki. 892 Belarusga berganmiz. Bahosi 47 million so'mga bo'lgan. Ha, haydayman, marhamat. Dilmurod aka, puli yoqdimi sizga? Yo'q, yo'q aka. Zo'rmi? Zo'r aka. Ko'nglingizga bo'ldimi aka? Aytganingizdek bo'ldi. Instagram obunachilarga bir video qo'yib qo'yamiz aka. Bo'ldi aka. Xudo xohlasa mana haydovlar cho'tki. Kimga shunaqa puli kerak bo'lsa, Ko'ramiz. ikkinchisiga Jondirga, Ha. Jondirga yasaymiz. Jondirga. Bo'ldi aka, ketaverdik. Aka ma'qulmi sizga? Rozimi? Aloqa chiqaverasizlar. Yo'q, buni yeriydigan bunaqasi bo'lmagan bo'ldi.